Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, bizni kuzatuvchilarimiz. Xudo xolasa, bizga mana yangi yuklarimiz keldi. Undan oldin shu videoga bir dona like bosib, kanalga a'zoligini kuchaytirib qo'yasizlar. Sizlarni bugun российский taxtalar bilan tanishtirib o'tamiz. Narx-navolar bilan polni. Manzilimiz Namangan shahar, Shamshobod bozori. Birinchi qo'limiz, telefon qilaverasizlar, Xudo xolasa, past raqamni qoldiramiz. Bu kanal o'zimniki, akalar, o'zim yurg'izaman, hech qanaqa bloger, bloger chaqirib yurg'izmaymiz. O'shaning uchun taxtani o'zidan olasizlar, akalar. Xo'p, ko'rib turganinglar, 14 ga 3,5, uzunligi 6 metrli, to'liq размер da, qalinligi 34 ko'rsatibdi, eni 14 плюсовой, ya'ni 14 3, 14 4 ko'rsatibdi стропила ni. Narxi 110 ming so'm, akalar. Telefon qilsani, Xudo xolasa, sifatli, качество lariga javob. Mana, ko'rib turibsizlar, Xudo xolasa, metrlarni qo'yib beramiz. Telefon qilsani, rasmlarni tashlab beramiz. Mana shunaqa holatda bo'ladi. Xohlagan pachkani buzib beraman. Shunaqa. Xo'p, рейка si kerak bo'lsa, mana рейка si ham bor. 4,5 ga 3,5, uzunligi 4 metrli, narxi 5800 so'm qilib beramiz. 6000 so'mga sotishdi. Buni 115 ming sotishgan, akalar, bundan kichkina размер ini sizlarga 110 ming so'mdan qilib beraman, akalar. Yangi partiya kelgan, o'shanga pul kerak. Narxi qulay. Foydalanib, bunaqa narx bo'lmaydi. Qishda ham topolmaslik bunaqa narxlarni. 11 ga 3,5 стропила larimizni 4 metrligi narxi 52 ming so'mdan, sifatlari zo'r. Uzunligi 4 metrli, holatlarni ko'rib turibsizlar, holatlari ham, Xudo xolasa, ideal holatda. Bu 11 ga 3,5imizni zavodni, ya'ni sifati chiroylisi, holatlari a'losi, Xudo xolasa, ichida xijolat qildirib qo'yadigani yo'q. Sifatlari, Xudo xolasa, zo'r. Narxi keladigan bo'lsa, narxini 54 mingdan qilib beraman. 11 ga qalinligi 3,5 bo'ladi, uzunligi 4 metrli bo'ladi. И mandan juda ko'pchilik 85 ga 35 китайский so'rabdi. Buni bilasizlar. 85 ga 35, bilmaganlar uchun, 4 metrli китайский deydi. Narxi 47 ming so'm. Размер ini aytib o'tdim. 8,5 ga manaqasi 3,5 плюс bo'ladi. Bu to'liq размер, sizlarga минусовой размер aytayotganim yo'q. Shuni ham esda chiqazman, akalar. Uzunligi 4 metrli bo'ladi. Mana pachkasi, akalar. Holatlari zo'r, Xudo xolasa, xijolat qildirib qo'ymadi. A'lo darajada bo'ladi. Juda ko'pchilik yana keyin to'sinli so'rabsizlar, akalar. Mana to'sinlarimiz 4 metrli, katta assortimentda bor. Sizlar so'ragan размер larimiz bor. Uzunligi 4 metrli, 17 ga 4,5, uzunligi 4 metrli листва gimiz. Narxi keladigan bo'lsa, narxini 149 ming so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 4 metrli bo'ladi. 14,5 ga 4,5, uzunligi 4 metrli shunaqa листва gimiz. Hammasi листва bilan. Sifatlarini ko'rib turibsizlar, sifatlari, Xudo xohlasa, zo'r. Taxta allas, akalar. Narxi 115 ming so'mdan qilib beraman. Telefon qilsani, Xudo xohlasa, chiroylisini yuklab jo'natamiz, akalar. 20 ga 5 deydi, lekin chiqmadi, 19 ga 4,5 chiqadi, uzunligi 4 metrli, narxi 165 ming so'mdan qilib beraman. Sifatlariga 100% garantiya, листва bo'ladi. Bu yerda bizni shpuntimiz bor, bir-bir kiradigan. Betlar xuddi shunaqa печать li bo'ladi. 11 lik, qalinligi 1.9, uzunligi 4 metrli, narxi 47 ming so'mdan qilib bera olamiz. Bu birinchi sort taxti bo'ladi. Buni 140, 45 minglik, 44 minglik variantlari ham bor, lekin bundan emas. Okalar, Xudo xolasa, ichlari garantiya, holatlari, Xudo xolasa, a'lo darajada. Xo'p, 13,5 dan o'chirgan shpuntimiz, qalinligi 1.9, eni 13 atrofda qolgan, uzunligi 4 metrli. Xuddi shunaqa, mana pachkasi, akalar, mana shu baland pachka shiniki, betini o'rab qo'yganmiz, sarg'ayib ketmasligi uchun o'xtadi. Toza qaraqa, uzunligi 4 metrli, narxini 50 mingdan qilib beraman. Sifatlari, Xudo xolasa, zo'r, holatlari a'lo darajada, mana ko'rib turibsizlar. Biz asosiy sifatga ishlaymiz, akalar, sifatli narsa sotamiz. Ozgina endi ozmoz qimmat bo'lishi mumkin, lekin sifatli narsa olasizlar. Bu yerda qalin polimiz ham bor. Mana. Bu 11lik varianti, narxi 62 ming so'm. 11 ga qalinligi 27 bo'ladi. Uzunligi 4 metrli. Buni qalin pol qoqadigan akalarga ham tashlab qo'yasizlar. Narxi 62 ming so'mdan qilib bera olamiz. Рейка larimizni 3 xil, 4 xil varianti bor. 4,5 ga 3,5imiz 6 ming so'm, akalar, 4 metrli holatda bo'ladi. Sifatlari xuddi shunaqa, qalinligi 3,5 chiqmadi, akalar, o'sha 32 33 xil. 5 ga 3 so'ragan akalarimizga 5 ga 3 рейка ham olib kelib qo'ydik. 4 ga 3 deganim. 4 ga 3 рейка miz ham bor. 5,5 ming so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 4 metrli, metri. Bu 5lik рейка miz bo'ladi. To'liq 5 ga, qalinligi 31 32 atrofda ko'rsatadi. Uzunligi 4 metrli, metri, narxi buni 6,5 ming so'm qilib beramiz. Uzunligi 4 metrli bo'ladi. 11 ga 3,5, 6 metrli стропила miz ham bor. Kichikroq размер so'ragan akalarimizga mana. Bundan ham olib kelib qo'yganmiz. 571 joyimizda turibdi. Narxi keladigan bo'lsa, narx 90 ming so'm chiqadi buni, akalar. Buni 83 minglik, 85 minglik varianti ham bor, aloqa chiqarasizlar. Faqat skeletimizda, o'shani hisobiga aloqa chiqsani arzon variantini ham rasmini tashlab bera olamiz sizlarga. Kecha tushgan lapshamiz 75 ga qalinligi 1.7 lik, uzunligi 4 metrlik, narxi 23 ming so'm narx beramiz. Bit pechatli, mana ko'rib turibsizlar. Holatlari, xudo xohlasa, ideal holatda, hijolat qildirib qo'ymadi, sifatlari zo'r. Xo'p, bu yerda 12,5 ga qalinligi 31 lik стропила miz ham kelgan. Uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Narxi keladigan bo'lsa, narxi 65 ming so'm chiqadi. Uzunligi 4 metrlik yangi tushgan tovarlarimizdan bu ham, sifatlari, xudo xohlasa, zo'r. 4,5 ga 4 рейка so'ragan ukalarimizga qalin рейка. Narxi 6,5 ming so'm. Uzunligi 4 metrlik. Sifatlarini ko'rsanglar, sifatlari ideal holatda turibdi. Hop, bu yerda 13,5 ga 4, uzunligi 6 metrlik стропила miz ham keldi. Mana ko'rishinglar mumkin. Narxini buni, akalar, xo'sh, 125 ming so'mdan chiqazib beramiz. Uzunligi 4 metrlik bo'ladi. И o'ta chiroyli polligimiz kelgan. Ko'rishinglar mumkin. Mana shunaqa pachkali, kichkina kichkina pachkali, mana, akalar. Ko'rsizlarmi pachkasini? Kichkina kichkina aralash размер i bor-ku, bu o'ta boshqacha keldi, lekin mana sifat. 15 ga qalinligi 13,5 ga 2,5, uzunligi 3 metrlik kelgan размер ekan. Mana kelgan размер ini ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. Narxi keladigan bo'lsa, bu narxini, akalar, 50 ming so'm narx bera olamiz. Nimaga qimmat deyishinglar mumkin. 3 metrli narsa nimaga qimmat bo'lishi mumkin deyishinglar mumkin. Endi sifati ham, akalar, o'shanga yarasha. O'zimiz ham qimmat olganmiz chunki. Baquvvat narsa baribir, baquvvat, akalar. Har xil размер lardan kelgan buni. Ko'rishinglar mumkin, xudo xohlasa. Akalar, menimcha tovarlarimiz juda ko'p. Har bittasini hozir ko'rsatib chiqqan ancha vaqt ketadi. Bo'pti, mana 11,5 ga 3,5, uzunligi 4 metrli стропила mizni ham olib kelib qo'yganmiz. Narxi 62 ming so'm, to'liq размер da, shuning uchun qimmat, akalar. Bu yerda 57 minglik стропила miz ham bor. 11,5 ga 11 ga qalinligi 32 lik bo'ladi. Shunaqa. Lapshalarimiz 10,5 ga 1,5, uzunligi 4 metrli, narxi 35 ming so'mdan. Holatlari, xudo xohlasa, zo'r. Akalar, assortiment juda ko'p. Hammasini hozir ko'rsatdim, ko'rsatmadim bilmayman. Tepada ham yig'ishib turibdi. Xizmat bo'lsa, aloqa chiqaringlar, pastdagi raqamlarga telefon qilsanglar, xudo xohlasa, javob beramiz. Telegram, WhatsApp, hamma narsalarimiz ishlaydi. Bemalol aloqa chiqaringlar, xudo xohlasa. Sizlar bilan yog'och bola bo'ldi, akalar. Sog' bo'linglar.